Seni uchratgan taqdir yo'llarimizni etmasin ayro. Vafo, mehr bo'lsa bizga hamroh, baxtimizdan bo'lmaymiz judo. Ber qo'llaringni ko'ksimga qo'y. Undagi har bir zarbni his et. Tasavvur ham qilolmaysan, senga bo'lgan hislarim bir dunyo. Assalomu alaykum, hurmatli kelin kuyov. Mana bugun sizlar Sayxunobod tumani FHDYo bo'limida 2026 yil 24 avgust sanasida oila qurish haqidagi istaklaringizni bizga bildirdingiz. Shu sababli sizlarning nikoh guvohnomangizni bugun rasmiylashtiramiz. Nikoh guvohnomangizni rasmiylashtirishdan oldin, hurmatli kelin hamda kuyov, ijozat bersangiz, sizlarga bir necha savollar bilan yuzlansam. Ijozat berasizmi? Rahmat. Unda aytingchi, Sheraxanov Doston Mirzaxon o'g'li hamda Murodillayeva Kamola Murodulla qizi, hozirda sizlarning oila qurishga bo'lgan istaklaringiz o'zaro samimiylikka, sadoqatga, mehr muhabbatga, ishonchga asoslanganmi? Rahmat. Unday bo'lsa, javoblaringiz ha bo'lsa, marhamat qilib mana bu dalolatnoma yozuviga o'z tasdiqlaringizni qo'yib, imzolab berishingizni so'rayman. Bog'landi senga qalbim. Men seni shunday baland sevamanki, qanotlar ham bu cho'qqiga eltolmaydi. Hurmatli kelin kuyov, endi esa sizlardan bir biringizga sevgi va sadoqat, muhabbat ramzi bo'lgan nikoh uzuklaringizni bir biringizga bir umrga taqib qo'yishingizni so'rayman. Marhamat. Yuragimni senga berdim. O'zimdan-da ko'proq ishonib. Bor dardingni menga ber. Sen shod bo'lsang, men ham bo'larman baxtiyor. Sevgim uchun so'ramayman dunyolarni. Qalbimga bermasang bo'ldi ozor. Hurmatli kelin kuyov, sizlarning nikohingiz bugun Sayxunobod tumani fuqarolik holat dalolatnomalarini yozish bo'limida 210 sonli dalolatnoma yozuvi bilan qonuniy qayd qilindi va bugundan boshlab sizlarni qonuniy bir oila, er va rafiqa, ya'ni Sheraxanovlar oilasi deb e'lon qilaman. Bir biringizga sadoqatli, vafodor umr yo'ldosh bo'lishingizni tilab qolaman. Yoshlik va muhabbat sizlarni hech qachon tark etmasin. Oilangizning ilk hujjati bo'lgan nikoh guvohnomangizni sizlarga tantanali tarzda topshiramiz. Baxtli bo'linglar. Ishonganim, suyanganim, sen baxtim, sen baxtim. Bog'landi senga qalbim. Sen baxtim, sen baxtim. Ishonganim, suyanganim, sen baxtim, sen baxtim. Bog'landi senga qalbim. Dunyodan xoli bo'lib ikkimiz, kuylarga solaylik go'zal sevgimiz. Alamlarni qo'y, hasratlarni qo'y, baxt to'la onlarda o'tsin umrimiz. Dunyodan xoli bo'lib ikkimiz, kuylarga solaylik go'zal sevgimiz. Qoldirmayin dilda g'am degan tuyg'u, shirin orzularda o'tsin kunimiz. Jufti halolim, mani jufti halolim, bu yurakkinamga o'zing madorim. Jufti halolim, mana jufti halolim, Tangrim menga bergan go'zal inomim. Jufti halolim, mana jufti halolim, bu yurakkinamga o'zing madorim. Jufti halolim, mana jufti halolim, Tangrim menga bergan go'zal in'omim.